Shuni qulog'ini teshishimiz shartmi? Qulog'ini teshmasa, sirg'ani bunaqa taqami? Bo'yniga osib jurar. Qanday urishini bilasanmi? O'timni oldirganda parvozga ham kelmadi. Qizingizni jimirtakkina quloqchasiga shuncha vahimami? 5 sekundda bo'ladi. Shunday yumshoqqina ayol. O'zi sizlarni kutib turuvdim. Opa, qilichingizni opa, tugalashib ketamiz, opa. Qilich emas, u shpris-ku. Qani kelinglar. Opa, qulog'ini teshib qo'ying. Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Massacré papa, dis-moi où es-tu caché? Faire au moins mille fois que j'ai continué. Ana, bolgarka qo'shdi. Qilichini yalang'ochlab, hozir qulog'ini kesib tashlaydi. Qulog'ini kesib tashlaydi. Ey, qani qilich, qani vertolyot, qani tak, cho'nchaqqanda ham bo'lmaydi. Bitta sizda bormi, qiz? Bunday qilib o'tiring. Hozir chirs etadi, og'rigani ham bilinmaydi. Endi mana gapga. O'nim qizim, oy so'l qizim. Nima bo'ldi? Qulog'ini teshibmi? Yo'q, ana opani o'zini qulog'ini kesib oldik. Tilla qizimga pashshani qanoticha ozor berganlarni dunyolariga o't qo'yaman deganlar bitta like bosib qo'yamiz.